Olmazor tumani Mevazor mahallasida 4.2 sotix binoimiz bo'lsa 350 kvadrat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar, Real Estate kanalini kuzatib borayotgan obunachilarimiz. Yangi obyektimiz Uglovoyda joylashgan. Bu bo'lsa oldi tarafidan ko'rinishi chiroyli ko'rayotganingizdek yashil maydon qilingan, archalar ekib qo'yilgan, oldi taraflari zabor bilan to'silgan, darvozaxonamizning tagi naves qilingan, bitta mashina bemalol qo'ysa bo'ladi. Qani bismillohir rohmanir rohim, endi hovlimizga kiramiz. Bu yerda navesimizning tagiga 2-3 ta mashina bemalol qo'ysa bo'ladi, lekin 2 ta mashina qo'ysanglar, mana shu joyiga bemalol tapchan qo'ysa bo'ladigan sharoitlari bor. Kirib keldik. Roparamizda yozgi oshxona, 2 talab o'choq qozon, gaz plita, bu tarafda moykalarigacha qilingan. Quyosh bu yoqqa botayotgan paytda ko'rayotganingizdek to'siladigan qilib o'zini pardalarigacha ilib qo'yilgan. Keyin kirib kelganimizda o'rtada bu yoqda chiroyli yashil maydonimizda qilingan. Narigi burchagimizda tashqari tarafimiz uchun sanuzel, ko'cha tarafdan podvolga tushirishimiz, uyimizga kiruvish ham bu yon tarafdan, ham o'rtadan, ham darvoza xona tarafdan. Endi hozir men sizlarga planirovkamizni ichkari tarafdan ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Bu kiruvish eshigimiz, darvoza xonadan kirib keldik, o'rtada xol. Xol barbi kerak, kim nima desa desin, kim shuncha negativ yozsa yozsin, xol bo'lishi shart, oilaviy. O'tirib, gaplashib o'tiradigan hajabi bitta obshiy xona bo'lishi kerak. Zalga kirib o'tirmaysizlar-ku. Shu yerda o'tiradigan chiroyli joy, antenna, Wi-Fi uchun, televizorlar uchun hamma sharoitlarimiz qilingan. Bu bo'lsa hovlimizni o'rtasidan kiruvish eshigimizni ham darvoza xona tarafdan ham o'rtadan bemalol kirsa bo'ladi. Hovlimizga o'tdik. Bu yerda o'rtada oshxonamiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek o'zini встроенный mebellari qo'yilgan. Bemalol ovqat tayyorlab yonida ovqatlanib o'tirsa bo'ladigan sharoitlari bor. Uyimizning yon tarafidan yana bitta kiruvish eshigimiz va bu yon tarafda bo'lsa birinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan spanlamiz va bu spanlamizni bo'lsa o'zini ichida sanuzeli dushvayasi bilan joylashgan. Oynalari hovlimizning ichiga qaragan birinchi qavatda yotoqxona bo'lishi shart. Yosh katta insonlar ikkinchi qavatga chiqib tushishga qiynalishadi. Birinchi qavatda bo'lgani yaxshi. Ko'chadan ham kirsa bo'ladi. Ham uyimizning ichidan ham bemalol kirsa bo'ladi. Keyin hovlimiz bo'ldi o'rtada, bu yoqda kirganimizda roparamizda yana bitta spanlamiz joylashgan. Katta spanla, bu ham ota-onalar uchun mo'ljallangan va bu spanlamizni bo'lsa o'zining ichida sanuzel va jakuzisi bilan qo'yilgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bu zal, mehmonxona. Bitta katta zalimiz joylashgan. Oynalarimizni ko'cha tarafga qaragan ko'rayotganingizdek, bu yerda bitta stol-stul zona qilingan. Endi divanli zonani shu holga qilib qo'yasizlar va mebellar qanaqa chiqqan, yarashganmi o'zining stiliga 1dan 10 gacha baholab qo'ying va videoni shu joyda sizlar like bosib qo'ying, bo'lmasa esingizdan chiqib qoladi hali videoni ko'rib davomida like bosish. Keyingi xonamiz bu darvoza xona tarafdan kirishimizga yaqin joylashgan. Ikkinchi qavatga chiqurishimiz, podvalga tushurishimiz va shundoq kirganimizda bu yoqda chap qo'limizda bo'lsa yana bitta spanlamiz joylashgan. Bu xonadonimizni birinchi qavatining o'zida 3 ta spanli bor. Bitta zal, bitta xol, bitta oshxonamiz bor. Bu spanlimizni shundoq yonida bo'lsa o'zini sanuzeli joylashgan. O'zichi mashdan eshikni qilish kerak, eshik to'sib, o'zini ichida sanuzel bilan bu yotoqxonani ham qilib olsa bo'lardi. Lekin birinchi qavatga baribir obshiy sanuzel kerak edi, shuning uchun bu shunaqa qilingan, ya'ni sanuzeli alohida kiradigan qilingan. Endi ikkinchi qavatda hozir men sizlarga ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga shunday chiqdik, o'rtada hovlimiz joylashgan. Bu yerda bitta bemalol xona ham qilib olsanglar bo'ladi. Bu yerda xona hisoblamadik, hol hisobladik. Yonida bu yerda ikkinchi qavatimizdagi birinchi yotoqxonamiz joylashgan va bu yotoqxonamizni o'zini garderobnisi va shunda ichida bo'lsa sanuzeli joylashgan. Keyingi xonamizga o'tadigan bo'lsak, bu ikkinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan bitta zal. Kimga qanaqa, xohlasanglar zal, xohlasanglar bu yerda ham bilmadim, spanli qilib bo'lmaydi, lekin juda katta deb bu xona. Xohlasanglar spanli qilib foydalansanglar bo'ladi. Keyin shunda yonida kabinet uchun mo'ljallangan xona va yonida bu yoqda yana bitta xonamiz bor. Buni endi bolalar uchun ham xona qilib olsa bo'ladi. Eng pastki qavatimiz. Shunda tushdik. Xonaligi bo'lmagan, zo'rda open space. Xohlagan joyingizga xohlagancha qilib o'z bo'lib olsangiz bo'ladi. 3 talab oynamiz bor. Ko'cha tarafga qaragan, yorug'lik tushadi, havo aylanadi. Jilo ham bemalol qilib qo'ysanglar bo'ladi.
Maşe burçeyine spor zalge molcanlengen korotkenledi. Belesilozu spor zal oynali boladı. Kenge bir odan honalarımızı götürdüğün bu sek. Birincisi bu halodunay komnatamızı. Özbeçiliydi kampot. Çünkü okşengen narsalarını koyuş uçun molcanlengen honamızı. Kenge bir odaki honamızı bu se. Sauna uçun molcanlengen honamızı. Uzunu sauna uzuyalı duşu ayası bilan kılengen. Lekin saunası hali tayyor emas. Ve kenge honamızı bu se. Bu uyumuzanı yürek kısmı. Yani bana şu 350 kvadratlı binanı ısıtış tizimi joylashgan hona. Toru 2 sotuq 350 kvadrat ko'rayotganingizdek klassik stilda bitgan. Endi to'ri bugungi zamon talabi emas. Endi olgan odam o'ziga qarab ichini asjid qo'ysa ham bo'ladi. Lekin hozirgi kunda bemalol o'zi kirib yashasa bo'ladigan sharoitlar ham bor. Bu qo'limizda sotilyapti. Biz reklama qilib berdik. Joyi, egalarining telefon raqamlari bo'lsa videoni opisaniyasida.